assalomu alaykum hamasga faqat ikkita yo'l qoldi nithau bashorat qildi isroil bosh vaziri binyamin nethau hamas harakatining so'nggi kunlari yaqinlashayotganini e'lon qildi uning so'zlari isroil hukumat rahbarining telegramdagi rasmiy kanallarida birida keltirildi bosh vazirning aytishicha so'nggi kunlarda hamasning o'nlab jangchilari qurollarini tashlab isroil mudofaa kuchlariga taslim bo'lgan bu jarayon biroz vaqt talab etadi urush qizg'in pallada biroq bu ham assalomu alaykum mana bu o'n o'n besh undan tashqari germanskiy minomaks kompaniyasini o'n besh foizlik undan tashqari o'n olti foizlik bor zakaz berish uchun nomerlar bir hoziroq buyurtma beramiz yetkazib berish bepul bizning ofis magazinlarimizga metro avtoзаvodskiy uchinchi выходdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi обувной senterga kirishingiz mumkin ichiga kirishinglar bilan o'ng tarafda abu sahida yozib qo'yilgan shuni ichiga kirasizlar hamas uchun so'nggi kunlari yaqinlashayotganini dalolatdir biz oxirgi hamas jangchilarini yo'q qilinguncha davom etamiz ularda faqat ikkita yo'l bor taslim bo'lish yoki o'lish degan bosh vazir shuningdek u harakat jangchilarini taslim bo'lishga chaqirdi ma'lumot uchun kecha nitxani maslahatchisi mark rever hamasning g'azo sektori shimoldagi pozitsiyasini qulash arafasida ekanligi haqida bayonot berdi navbat janubga kelayotganini ma'lum qildi